Boshqalardan ustun keling va g'alaba qozoning. Bu juda oson. Yana nimani kutyapsiz? G'olib treyderlar allaqachon 1,6 million dollar olishgan. XM demo musobaqalariga bugunoq qatnashing. Biz bu oyda har hafta naqd sovrinlar shaklida 25 ming dollar tarqatamiz. Pulingizni yutish imkoniyatini o'tkazib yubormang. Bepul qatnashing. Pulingizni riskka qo'ymasdan virtual mablag' yordamida bellashing. Boshqalardan ustun keling va g'alaba qozoning. Bu juda oson. Yana nimani kutyapsiz? G'olib treyderlar allaqachon 1,6 million dollar olishgan. XM demo musobaqalariga bugunoq qatnashing. Biz bu oyda har hafta naqd sovrinlar shaklida 25 ming dollar tarqatamiz. Pulingizni yutish imkoniyatini o'tkazib yubormang. Bepul qatnashing. Pulingizni riskka qo'ymasdan virtual mablag' yordamida bellashing. Boshqalardan ustun keling va g'alaba qozoning. Bu juda oson. Yana nimani kutyapsiz? G'olib treyderlar allaqachon 1,6 million dollar olishgan.